Maktabni bitqizganingizga necha yil bo'ldi? O'sha bitiruv kechasiga tasavvur qiling, mana shunda borsangiz, nima deyapti? Akalar, opalar, hammangizga nasib qilsin, Xudo xolasa. Nasibada bo'lsa, mana bu peshana yaltillagan bo'lsa, Xudo xolasa, sinfdoshlarni olib, ming'izib, maza qilib o'tirishlarni qilib yuboradigan joyida turibsiz. Bu Tahoe sovg'aga qo'yilgan, yutib olishingiz mumkin. Buni yonida 21 общий mashinani o'ynab yuboraman, ya'ni hammasi bitta o'yinda o'ynaladi. 5 dona Gentra qo'yganman, 5 dona Cobalt, 5 dona Nexia 3, 5 dona Spark. 21 mashinadan birini yutib olish xohlasangiz, mana shu gigant bilan hammani o'zingizga qaratib yurishni xohlasangiz, mana tepada nomer 7962 360 20 00 ga Telegramdan "salom" deb yozing, hammasi juda ham oson. Chek jo'natasiz, ismingiz, telefon nomer jo'natasiz, bo'ldi. Narxi, hammasini tanishtiramiz, ya'ni qatnashish pullik. Akalar, opalar, bundan ham tashqari вообще ko'p sovg'alarimiz bor. Mana shu nomerga Telegramdan hozir yozing. So'nggi joylarimiz qolgan. Omad, Tahoelik bo'lib qolish imkoniyati hamma joyda bor emas, faqat bizda bor. Uchinchi Tahoe'im bu. Topshirayotgan. Nasibangizda bo'lsa, yutib oling. Omadingizni bersin.